Yo'q, olib qo'ymayman. Ustoz va murabbiylarimiz eng yaxshisiga loyiq. Assalomu alaykum. Nima ish bilan shug'ullanasiz? Doktor. Harbiy bo'lgan. Harbiy bo'lgan. Klinika diagnoz. Magazinga savdo qilgan. Savdo qilgan, ha siz? Bankda. Bankda. Uy bekasimi? Uy bekasisiz, ha? Kasblaringiz? Qarovul. Qarovul. Rostini ayting faqat. Bank sohasi. Bank sohasi bo'ldi. Elektrik. Haydovchi bizda. Haydovchi, charchamang. Unaqani qilmaylik. Olmaylikmi? Sohada ishlaysizlar. Biz umuman hech yerda ishlamaymiz. Ishlamaysizlar, g'irt bekorchi. Ha, bekor. Opa, nima ish qilasiz siz? Nima sohada? Nima sohada? Kasbingiz? O'qituvchi. Mana tinchlar. Mana shu от души sizga sovg'a. От души. От души. Yo'q, olib qo'ymayman. От души sizga. Sovg'a. Mana shu gul ham sizga. Bizni nomimizdan. Behazil. يا ليل يا ليلي يا ليل يا ليلي من غرامه. Opa, xursandmisiz? Xursandman. Yuzni oldingiz. Oldim. Gulni oldingiz. Bayramlar bilan. Mana shu iPhone ham sizniki bo'ladi. Faqat Instagramga bizni sahifamizga obuna bo'lgan bo'lsangiz. iPhone ochilmagan, ko'rsatib qo'yamiz. Ketdi. Obuna bo'lgan ekanman. Mang opa, mana shu iPhone от души bayramiga sizga. Bugungi bayram o'qituvchilarimizga muborak bo'lsin. Hammani bayram bilan tabriklaymiz. Mana shu obunachimga 1 million so'm pul ketdi. Keyingi 1 millionni siz yutib olishingiz mumkin. Hoziroq menga obuna bo'ling.